Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн число 9-март 2025-жыл, Ноокат мал базарындабыз. Адамдар такой нарық. Буюрса, сиздерге только бооз кысырларды тартып чыгарабыз. Канча экен? Тартпайлап койчу, тартпайлап койчу. Өзүңүздөр чыкпайсыздар. Эмне уялтасыздарбы? Эмне болду? Баары жок, жарыя кылып бүтө турган балдар. Эмне болот? Же уурдап келдиңиздерби? Канчага бүттү? Канча болду? Пулуну канча болду эмнеге? Жөн жок, 70 болду. А, 70. Ар кандай адамдар бар, туура түшүнөбүз. Канчадан экен, досум? Шеф, канчадан экен пулу? 70тен. Булар кысырбы же боозбу? Кысыр экен. 70тен экен булар дейт. Канчадан сурады, ака? Эч ким сурабады. А, жа, содаңыз берсин, ака. Сурайлык дейт. Мына ушуну багып атат. Кысыр. Канча берди? 67,5. 67,5. Кысыр дейт. Жакшы. Содаңыздарды берсин. Канчага бу? Канча дейсиз? 70. Канча сурады? 66. Машалла, 66га сурап туруп ушуну. Бунун жашы 1,5 же 2би? 1,5, а? Бар экен да. Бул кысыр, а? Содаңызды берсин, а? Жакшы сатып алың. Ана монга. Канча экен? Ола монга. Кайсы? 75 миң кам бар. 75. Кысыр же бооз? А, кысыр, кысыр. Кысыр, а? Канча сурады? Har xil so'rayapti. Жеткен жер бир бат айтып кой, телефонго эле бул. Aytib, hozir jetalab chiqdim ayerdan. Ha, bo'ldi. Содаңыз берсин. Ооба, канча экен бул, ака? 75. Канча сурады? Кысырбы же боозбу? Кысыр, а? Сурай элек дейт. Мына боозду дегенде бир болсо, ушул бооз окшойт, ака, а? Канча экен булу? Пулу 70 кам бар. 70 экен булар. Канча сурады? Сурайлык. Бул канчанчы туат? А, жаңы ачма экен, а? Болду, болду. Sizde uçukma kalmıyor. Bayağı güzel yok var, azmaz var dep turadi. Канча экен бул, ака? 100 миң. Канча сурады? 80 миң. Туайын деп калыптыр, а? Канчанчы туат баласы бул? 6. Шунда жетим туабы? А, жакшы, сонун. Ачык эле айтты, соодасын берсин. Кайсы мындан багып? Baho bo'lyapti. Канча берди? 92 миң. 92 миң. Бооз экен да бул дагы, а? Ikkinchi bolasini tug'ar ekan. А, жакшы. Бердиң, ака, жетип калдыбы? Канча экен, ака, булу? 90 kami bor. Кысыр бооз. Boz, boz. Бооз. Bir adet. Канча сурады? 74 ming. Жаңы ачмабы дейм, а? 74 миң сураптыр. Содаңыз берсин, ака. Бош кое берген экен. Канча экен мындан пулу? Алар 90 ками. 90. Бооз экен, а бул? Туайын деп калды. Канча сурады? Жеткен жери бар. 70 канча сурады? Ә, болду. Жакшы. Канча экен, ака? 83. Бул бооз кысырбы? Бооз дейт. Канча сурады шуну? 83, 83. Мыналардычы? Bunlar 86, 85'ten bo'ladi. 86, 85 дейсизби? Мына бул бооз экен, а бул дагы? Ikkovi ham boz. Ha, bular da bo'z ekan. Narxi biroz kechroq bo'ldi o'xshaydi. Qancha berdingiz aka? Shef qancha berdingiz? Bo'z to'ynab qolibdir, ha? To'ynab qoldi. Qancha ekan aka? 100 ga bor. Qancha so'radi? 85. Bo'z ekan, ha? Ha, savdoni bersin aka. Yaxshi. Bir ayda tug'adi. Endi o'xshash. Akalar. Qancha ekan do'stim? 85 ga. Bo'z ekan, ha? Bo'z. Qancha so'radi? 75, 75 500. 70.500. Jang ochma ekan, ha? Jang ochma ekan. Hem qisirlar tortib chiqaradi. Qancha ekan aka? Sotildi. Ha, qancha berdi? 75 ga ketdi. Ha, Ay bo'ldi. kechi. Qisirmi? Qisir. Ha, yaxshi. 75 ga sotilibdir qisirda. Bo'z bu. Gumanmi? Qancha so'radi bozor yetgan jeri? 77. 77 so'rabdir. Yaxshi. Tavakkal peshinda. Yo'q, men ham ikkita umid bilan ikkita o'ldirib qo'y. Yo'q, qimmat olsiz 500 degan beri so'rashga bo'lmaydi. Yo'q, kichkina o'ldirib qo'y. Qaysini qanchaga aka? Pul almashtiram bu. Jo'nla urun aka, pul almashganga suyuning. Erkakcha aka. E, bundan molingiz arzon bo'lgan yo'q, biroq erkakcha. Uraversangiz jo'nla aka. Umid bilan oldim, 1 soat turib oldim. Urun deyim, o'zi qimmat olsiz. Ochiq ele. Kichkina o'ldirib qo'yg'in. 90 desam 93 ga oldim deganlar bo'pti deb qo'ydim. Kichkina o'ldirib Qaysinisi aka? Qaysi? Baraka qilasin. 2 soat turib oldim. 90. Bo'z ekan. 1000 so'm pul berchi. Yo'q, 500 so'm berasiz. Qancha ekan? Berasin 500 so'm bo'pti. Qancha? 100. Qisira? 15 so'm berasiz. Qancha so'radi? 15 so'm berasiz. 89. 89 ming so'rabdi. 100 ming. Qisir ekan. Yetti ekan. Yetti ekan. Yaxshi. Semiz. Qancha ekan? 95. Qisira? Qancha so'radi? 76. 76 ga berilibdir. Bu neki jashmi? Qaltirashga. Shef qancha berdingiz? 50 qancha? 75. Ha, 75. Qisira bu. 75 beribdir. Havo qancha ekan? 140 kan var. Qancha so'radi bozor? 117. Qisircha bo'z. Qisir. Qisir. Har narsa desa. Savdoni bersin avval, yaxshi sotib oling. Bilmayman og'a. Men tushunmayman. Olg'uchi bu. Shef qancha ekan bular? Qancha ekan bular aka? O'sh. 95 kam var. 95. Qisir ekan ha? 95 kam bo'ladi. Qisir deydi. Shuncha. Qancha berding? Men o'zim tortib. Bo'ldi, o'zing chiqmaysiz. Qancha berding? 85. 85 ming var. Bo'ldi, savdoni bersin aka. Туғандар, мына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз. Алла ыраазы болсун. Канча мынча кемчилик болсо туура түшүнөсүздөр. Баарыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун. Буюрса кийинки видеобуз койлорду тартып чыгарабыз, койлор эчкилерди.